Onasini ham shunaqa jonimga tegdi. Mana, faraonni qara turishini. Ey, bu men bu setda qanday TDM o'ynayman, ey, qo'polligini qara buni. Menga нормальный bir setdagi akkauntga kirgiz degandim-ku, hakim biladi, ey. Nima deb so'kayman seni hozir, ey? Nimasi bor bu akkaunt? Qani ko'raylikchi, qani bir odam o'zi ushlab qolar ekan. Nimasi bor ekan, qani? A few moments later. Hakim, men senga ming marta aytganman, hammada bor narsa menga yoqmaydi deganman. Bunaqa akkauntlaring menga просто мусорка men uchun bunaqa akkaunt. Tushunyapsanmi? Men normal akkauntga kirgiz deganim. Nima bu akkaunt, onasini emsin, ey? И бля, mana uchta kiyim juda tanishdi. Бля, qanaqa kiyim edi? И бля, bu basketbol set-ku. И qizilida ham, oqi ham bor ekan buni. Voy, бля! Bunga bitta скиталец qo'yargan bo'lsam, любой bu setni qarshisida на колени просто. Sizga ham shunaqa мощный akkauntlar kerak bo'largan bo'lsa, shuni profilimga o'tib, aktual orqali BKSL, ya'ni o'zimni shaxsiy akkaunt savdo kanalimga bemalol o'tib olishingiz mumkin bo'ladi. 100% o'zim garantiya beraman, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Admin o'zim братишка m bo'ladi, o'shaning uchun bemalol akkaunt sotishinglar yoki xarid qilishinglar mumkin. Kuninglar xayrli o'tsin, salomat bo'linglar.